assalomu alaykum. Boshi rahmat, o'rtasi marhamat. Oxiri esa jannatga yo'l bo'lgan muborak Ramazon oyingiz siz uchun xayrlarga vasila bo'lishini tilayman. Bu muborak oy avval ko'nglingizda bulut bo'lsin yog'ilish uchun, so'ngra yomg'ir bo'lsin. Ilohiy sevgingizni yashnatish uchun. Ramazon oyingizni rahmat, marhamat va mag'firat bilan kuzatishingizni tilakdoshman. Bu oy bahonasi bilan islom quyoshi qalbingizni yanada yoritishiga tilakdoshman. Siz juda omadli insonsiz. Men buni o'z qadrdonlarimga yuboryapman. Siz ham ulardan birisiz. Ramazonda uyingiz nurlarga to'lsin. Bu oyda dunyoga ko'zingni yumgin. Bantit Qur'on degan ajib saroyni oxirgi Ramazon bo'lishi mumkin behuda o'tkazma. Muborak oyni Qur'onga bag'ishla, bedor tuningni jami gunohlarga nihoya qilsin. Shunday o'tkazdingki 30 kuningni qolgan oylarga da kifoya qilsin.